Oliy Majlis Qonunchilik Palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda elektron tijorat, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish, O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi va boshqa qonun loyihalari ko'rib chiqildi. Dastavval deputatlar tomonidan elektron tijorat to'g'risidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqildi. Mazkur hujjat joriy yilning 15-mart kuni birinchi o'qishda qabul qilingan edi. O'tgan vaqt mobaynida qonun loyihasi deputatlar bergan taklif va tavsiyalar asosida maromiga yetkazildi. Amaldagi qonunda sotuvchi va xaridorning huquq va majburiyatlari belgilanmagan edi. Yangi qonun loyihasida birinchi o'rinda iste'molchilarning huquqlari ustuvor vazifa qilib belgilandiki, ya'ni nuqsonli tovarlarni olishlari yoki berilgan elektron tijorat operatorlari tomonidan taqdim etilgan tovarlarda belgilangan tasnifga mos emasligini oldini olish yoki mana shu qaytarib berish tovarni yoki pulni qaytarib olish kabi barcha vazifalar ham belgilab berilyaptiki, bu albatta iste'molchilarimizni ertangi kunda sifatsiz tovarlarni xarid qilishlarini oldini olishga qaratilgan. Majlisda deputatlar tomonidan ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risidagi qonun loyihasi ham ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Mazkur hujjatda ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar davlat reyestri, ro'yxatdan o'tkazish ishini va biznes jarayonlarini elektron shaklda axborot tizimlari orqali yuritish nazarda tutilmoqda. Ikkinchi va uchinchi o'qishda ham o'tdi qonun loyihasi. Demak, endi Senatga yuborishga tayyorlandi. Asosiy maqsad fuqarolarimizni ko'chmas mulklarini kafolatli ro'yxatdan o'tkazish va ro'yxatdan o'tkazilgandan keyin ma'lumotlar bazasiga kiritilib, u ertaga undan foydalanishda, uni realizatsiya qilishda muammoli masalalarni oldi olinadi. Bu qonun shunaqa maromiga yetkazildiki, bu qonun bilan ertaga mulkka bo'lgan huquqlarni ro'yxatdan o'tkazishda shaffof, demak, ochiq va elektron tizimi yo'lga qo'yilib, aholimizga qulaylik yaratadi deb hisoblaymiz. Shuningdek, majlisda deputatlar tomonidan O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini birinchi o'qishda konseptual jihatdan ko'rib chiqishdi. Bilamizki, mana hozirgi kunda nikohni qayd etish uchun belgilangan bir oylik muddat bor. Bu amaliyotda uni qisqartirishda byurokratiya, sansonlarli kerak bo'lsa korrupsiya holatlariga ham sabab bo'layotgandi. Tibbiy ma'lumotnoma deymizmi, boshqa ma'lumotnomalarni soxtalashtirish holatlar ham amaliyotda bor edi. Ha, mazkur qonun bilan kiritilayotgan o'zgartirish bevosita mana belgilangan bir oylik muddatda emas, balki nikohlangan shaxslarni majburiy tibbiy ko'rikdan o'tkazish jarayoni bor. Majburiy tibbiy ko'rikdan o'tgandan keyin FHD idoralarida nikohni qayd etish imkoniyati yaratib beriladi. Ya'ni soddalashtirilyapti, osonlashtirilyapti. Majlisda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 206.1 moddasiga o'zgartirish kiritish haqidagi qonun loyihasi deputatlar tomonidan birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Mazkur hujjat bilan himoya orderi talablarini bajarmaslik uchun belgilangan bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan 3 baravarigacha miqdordagi jarimani 5 baravaridan 10 baravarigacha etib belgilash taklif qilinmoqda. Kun tartibidagi yana bir masala geografik obyektlarning nomlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga qo'shimchalar va o'zgartirish kiritish haqidagi qonun loyihasi deputatlar tomonidan birinchi o'qishda ko'rib chiqildi va qabul qilindi. Shu bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi o'z ishini yakunladi.